Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Bizni kuzatib turgan aziz obunachilar. Akalar, mana bugun qo'ylarda zo'rlar keldi mana. Bo'g'oz qo'y qilib yurgan aka-ukalarimizga yaxshi varianti. Akalar, videoni oxirigacha o'tkazolmasdan ko'rasizlar. Xudo xolasa arzon narxda mana yaxshi variantlar keldi. Akalar, biz syomkalarimizdan Namangan tumani o'sha arzonchi, o'sha Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Xo'p, bu qo'ylarda endi o'zimizni akamiz Abrorbekni xonadoniga yetib keldik. Abrorbek. Assalomu alaykum Abrorbek. Assalomu alaykum buracha. Yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Abrorbek, qo'ylarni yaxshidan olib kelibsiz a? Aka? Bo'g'ozlaridan, pul arzonlaridan. Pul arzonlar. Yosh variantlaridan. Mana yosh variantlardan ekan, akalar, ukalar. Ko'rasizlar, mana bemalol kim yoqsa, xudo xolasa aloqa chiqarasizlar pastdagi nomerlarga. Xudo xolasa mana Abrorbek o'zlarini qo'ylari bu. O'zlari mana bozorlardan olganlar. Xudo xolasa Abrorbek qo'y haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tirasiz o'zingiz bilganingizcha. Qo'ylarda endi hammasini bo'g'oz deb olingan hammasi. Hammasi bo'g'oz bu qo'ylar, xudo xolasa. 6 tish, 4 tish, 4 tish yo'q. Bitta 6 tishi bor, 2 tishda 2 ta. 2 tishda 2 ta. Hammasi qo'zi. Bitta Ular qo'chqorimiz bor. Bitta qo'chqor bor ekan, a? Mana akalar, qo'chqor ham bor ekan. Qo'chqorim bor. Xudo xolasa mana Oldilaridan ham to'shlarini ko'rsatib. mana akalar, bemalol ko'rasizlar. Bo'ylari kelganda bitta o'lchab ketsa, bo'y. Ha, bo'ylarini ko'rsating. Bo'ylari yerdan Mana. balandligi. Mana akalar. Bo'lasini o'rtasidan bitta qo'yib beraman. Chiqqaniga pul so'rasizlar akalar. Mana. Mana. Mana bunisiga qo'yib beraman. Mana. 80 dan baland hammasi. 80 piliska olishaveradi. 80 piliska olar ekansizlar aka-ukalar. Mana yuzlari oq, chiroyli qo'ylar mana hammasi. Mana bemalol ko'rasizlar. Tishlarini ham bir ko'rsatib qo'yaylikmi? Shu 2 tish. Tishlarini ko'rsating. Ha. Mana bunisi shu 6 tish deganimiz, 8 tish. 6 tish. Buni shu qo'zi javob bo'lgan. Mana bu 2 tish. 2 tish. Bunisi ham 2 tish. Bular hammasi mana qo'ziligi o'zi ko'rinib turibdi. Qo'zi. Qo'g'alari ha, qo'zi ekan, yuzlaridan o'zi ko'rinib turibdi. Akalar, ukalar kim yoqsa, aloqa chiqarasizlar pastdan nomerlarga. Xudo xolasa mana chiroyli qilib Abrorbek akamiz sizlarga arzon narxda yo'lda qilib beradilar.